Bismillahirrahmanirrahim. Eslerinizde var, ötken yılı ruhi terbiye degen türküm sohbetlerini başlayana dek. Bu yıl o şey sohbetlerini paklanış deb atalgan birinci kısmını tüketip, tikleniş deb atalgan ikinci kısmını başlayıp, bir kança sohbetlerini otkazdık. Künü keçe, xavf ve raca makamı manası da, xavf makamı nime ekenliğini, yani bir mescidimizde koldan kegenişe bayanını kıldık. Bugün siz bilen birge, raca makamı doğrusu da sohbet otkazamız ve vaktimiz yetse xavf ve raca'nın iki oğunu koşuluşu, kandav buluşunu koldan kegenimizce Allah Ta'ala'nın özüden yardım sorugan halimizde bayan kılışke hareket kılamız. Raca sözü Arapça söz bulup bizning tilimizge ögredigen bulsak umudvarlik manasını anglatadi. Bu naumudlikni teskarisi. Umudvarlik. Lekin umudvarlik bo'lganda ham umidga qo'shilgan xavfsirash ham bor. Umid boru, lekin shu umidim ro'yobga chiqarmikin, chiqmasmikin degan xavfsirash bor. Rajo so'zini arab tilidagi xislatlardan yana biri o'zi ko'zlagan maqsadga erishish uchun zarur bo'lgan ishni amalga oshirib qo'yib, uning kutishni rajo deyiladi. Bizda orzu deymiz, umid deymiz, farqlamay aytaveramiz. Kelajakdan yaxshilik ma'nosini kutish tushunadi. Lekin bu yerda daqiq farq bor. Rajo umidvorlik ana o'sha o'zi ko'zlayotgan yaxshilikka erishish uchun kerak va sabab bo'lgan amalni qilib qo'yib, orqasidan endi keyin natijani kutadi. Amal qilmasdan, sababni yuzaga keltirmasdan, harakat qilmasdan yotib olib orzu qilishni tamanni deyiladi. U rajo emas, u salbiy ma'no. Rajoni g'irt teskarisi. Ya'ni amalga oshmaydigan umid. Quruq sapsata. O'zi misol uchun bir ma'lum natijaga erishish uchun, muvaffaqiyatga erishish uchun harakat qilmaydi. Yotibdi. Lekin tamannisi olamni oladi. Ana unaqani tamanni deydi, bundan befoyda, bu salbiy mo'min musulmonlarga yot holat hisoblanadi. Rajo ijobiy narsa. Mehnatni qiladi. Sababni amalga oshiradi, keyin ana endi natijani kutadi. Shuning uchun ruhiy tarbiya ustozlarimizni rajo, umidvorlik maqomini ilmiy ta'riflarida ham mana shu holatni ko'ramiz. Bir necha ta'riflar bor, hammasi bir-birini to'ldirib keladi. Bittasida aytadiki, rajo sururga sabab bo'ladigan narsani taqozo qiladigan ishonchdir. Ya'ni kelajakda surur, xursandchilik, shodlikka sabab bo'ladigan narsani taqozo qiladigan nima? Ishonch. Ishonib turibdi. Xudo xohlasa shu bo'ladi. Chunki bu yoqdagi men ishini qilib qo'ydim degan ma'nosi bor. Boshqa bir ta'rifda aytiladiki, rajo sabab bo'ladigan amalni qilib qo'yib, undan keladigan manfaatni kutishdir. Ana bu yerda xuddi biz aytgan gapni boshqacha so'zlar bilan ifoda qilibdi. Natijaga sabab bo'ladigan amalni qilib qo'yib, undan keladigan manfaatni kutishni rajo deyiladi deb aytishgan. Boshqa birlari esa qalbga keyin kutilayotgan mahbubni kelishini intizorligi rajo deydi. Yana bitta ta'rifda Alloh subhanahu va taoloning fazlidan umidvor bo'lmoqlik rajodir deyiladi. Ana rajo ijobiy umidvorlik maqomi hisoblanadi. Bu har bir mo'min musulmon bandada bo'lmog'i shart narsa.
ana shu rajoga binoan qilgan harakatiga qarab oz qilganni darajasi oz bo'ladi, ko'p qilganni darajasi yuqori bo'ladi, undan ko'p qilganniki undan ham yuqori bo'lib ketaveradi. Rajo Qur'oni Karimda madh etilgandir. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم أنا مؤمن مسلمان لا نسبته او adamlar shunday odamlariki iymon keltirganlar iymoni but insonlar. Shu bilan birga yomonliklardan, har xil dinga zarar bergan narsalardan hijrat qilgan. O'zini uzoqda tutgan. Va yaxshilik yo'lida o'zining butun imkonini ishga solgan. Jahadu fi sabilillah degani shu. Allohning yo'lida, din yo'lida, yaxshilik yo'lida o'zidagi bor barcha imkonni ishga solgan. Demak iymoni bor, hijrat qilgan, Allohning yo'lida savobli ishlar uchun jiddiy jihad qilgan, ana shu odamlar Allohning rahmatidan umidvor bo'lurlar, deydi Qur'oni Karim. Alloh g'afur, rahimdir. Va man kana yarju liqa'allohi fa inna ajalallohi la'at va huvas samiul alim. Kimki Allohga muloqot qilishdan umidvor bo'lsa, albatta, albatta Allohning belgilab qo'ygan ajali keladi. Ana Alloh o'zi eshitib, bilib turuvchi zotdir. Bu yerda ham rajo bor. Innal ladzina yatluna kitoballohi va aqomus solata va anfaqu mimma razaqnahum sirran va alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allohning kitobini tilovat qiladiganlar namozni to'la to'kis ado qiladiganlar va o'zimiz ularga rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora infoq qiladiganlar ana shular kasodga uchramaydigan tijoratni umid qilurlar. Ana mana shu yerdagi ham hamma narsalar borib rajoga taqaladi. Faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan solihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Kim o'z robbiga muloqot bo'lib, ro'baro bo'lishdan umidvor bo'lsa, albatta, albatta amali solih qilsin. Yaxshi amallarni qilsin va Allohning ibodatida u zotga biror narsani shirk keltirmasin. Ana bu yerda ham amali solih Allohga shirk keltirmaslik, rajoga umidvorlik, umidni demak ro'yobga chiqishga shart qilib qo'yilyapti. Qur'onda ochiq, oydin aytilyapti shu narsa. Ana Qur'oni Karimda rajo maqomi mana shu darajada bayon qilingan, yana ko'pgina oyatlarda bu ma'nolar bor. Xuddi shu narsa payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida ham o'z aksini topganlar. O'zoti va barakot bir kuni ertalab hazrati Bilolni chaqirdilar. Hay Biloy, menga qara. Sen bu dunyoda qilgan amallaringni ichida eng umidvori nima? Nima qilgansan o'zi? Bugun men jannatda o'zimni oldimdan seni kavushingni taqqillaganini eshitdim. Jannatda yuribsan. Aytsin menga, qaysi amaling eng umidvor amal hisoblanadiki, meni oldimda jannatda yuribsan? Shunda Hazrati Bilol aytdilarki, Allohning rasuli,
Mani bu dünyada kılgan amallarım içinde en umuduvarı, racayım zoru, kaçan taharat kılsam elbette namaz okuyman dedi. Kaçan taharat kılsam elbette namaz okuyman dedi. Ha bu mesela o şeyken dediler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hadisleri de siz bilen biz ümmetlerini umuduvarlıkka çağırlıkçı cüde kub manalar var. Ana şu hadislerden birinde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam eytediler. İnne lillahi mi'ete rahmetin. Enzele minha rahmeten vahideten beynel cinni vel insi vel havami vel devabbi. Ve akharallahu tis'an ve tis'ine rahmeten liyaghfira ibadahu yevmel kıyamet. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ettiler ki Allah subhanahu ve ta'ala'nın rahmeti yüzde. Şu yüzde rahmetten bittesini yeryüzüge düşürgen. Ana oşa bittesi bilen yeteatafuna yani yeryüzüge cinler, insler, hayvanlar ve haşaratlarını içige düşürgen. Fabiha yeteatafun ve biha yeterahamun ve biha ta'tiful al-vahşu li-veladika. Ana şu bir kısım yüzdeden bitte düşken rahmet tüpeyli cinler, insler, hayvanlar, haşaratlar birbirine mehir korsetedi. Birbirine rahim korsetedi. Hatta vahşi yırtkıç hayvanlar ham bolasiga o şu rahmetini asaratıda, tasirida rahmet korsetedi. Umru fakat bir nasalarının yiyişmine otken vahşiler ham bolasını yalaydı, erkeleydi, mehir korsetedi. Ana şu yüzden bir düşken rahmetini demesinden, tasirden. Allah Teala kogan rahmetini 99'da rahmetini arkaya sürüp koygandılar Resulullah. Ne mi için? Kıyamet günü bendelerini rahmet kılış için. Şimdi o ziler öyle var oluyorlar. Bütün dünyaya bitti rahmet azı yedi artı yaptı. Ana kıyamet günüge 99'tasını Allah Teala ab koygan bosa. Ana en katta umudu varlığımız bana şundan bula. Başka bir hadiste Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam merhamet kılıp eklediler ki Lamma kazallahu l-halqa ketebe fi kitabin ve huve indahu fawqa l-arş İnne rahmeti sabakat gadabi. Allah subhanahu ve ta'ala bütün mahlukatlarını yaratıp bugenden keyin bir de kitabka maktub yazıp koydu. O kitap özünün huzuru da arşın üstünde turuptu hazır. Yazılgan narsa nima? Yazılgan narsa elbette manin rahmetim gazabimden aldım boldu. Demek aldığında turadı, ana şu rahmetten umudvar buluşumuz gerek vereceğimiz. Ana şu makam, demek nihayette büyük makam hesaplanadı. Raca, gelecekten umudvarlık, gelecekte hemme iş yakışı buladı degen akidanı, sıfatını kalbiga caylaş, mumun musulmanını daim yakışılıkça çağırıyordu. Daim ibadetke çağırıydı. Daim özüge okşagan adamlarga, hayvanat alamiga, nebatat alamiga, cemadat alamiga yakşilik kılıp sevap toplaşke çağırıydı. Şu bilen birge, mumun musulman adam özünü kılıyetken emeli salihinden gururge gitmeydi. Havlukmeydi. Daim kabul bolar mıkim, bulmaz mıkim deyip duraydı. Bunda hemmege Enbiyalarının atası bulmuş İbrahim aleyhisselam örnek buladı. İz yerfe'u al-kava'ide minel beyti İz yerfe'u İbrahim al-kava'ide minel beyti ve İsmail Rabbana teqabbal minna inneke entes semiyun alim. Beytullah'ını, Kabe'yi müşerrefe'ni paydevarlarını kuru yaptı İbrahim ve İsmail oğlu yardım veri yaptı.
Allohni baytini qurishyapti-yu, Robbana taqabbal minna deyishyapti. Xudo o'zing qabul qilgin, qabul qilmasang ishimiz chatoq. Mana shu oyatni o'qib ulug'larimiz aytadiki, ey Ibrohim, qanday ham buyuk qalb egasisan. Rahmonning uyini quryapsan-u, yana rajoying bor. Xavfing bor, qabul bo'lib qo'ymadimi, bo'lmasmikin degan xavfing bor, shuning uchun duo qilyapsan. Ana rajo maqomi barcha yaxshiliklarni markazi hisoblanadi. Bu dunyoyu oxiratda yaxshilik umidida ibodat qilinadi, yaxshilik qilinadi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi. Ana shu demak, bu dunyoda nima yaxshilik bo'lsa, shuning ro'yxatiga umidvorlikni asos qilib olsak bo'ladi. Endi mana shu maqom kishilarda u insonlarni iymon e'tiqodi, ibodati, ixlosi asosida turlicha bo'lar ekan. Avom xalqni, ko'pchilikni rajosi savobni olib, oqibatni yaxshi bo'lishini o'ylaydi. Ya'ni qilgan amalimga savob tegsa-yu, bir narsa qilib jannatga kirib olsam bo'ldi degan gap. Xoslarni rajodagi maqomi Allohga qanchadir yaqin bo'lish umidi. Ya'ni savob olsam, jannatga kirib olsam bo'ldi emas, Allohga qanaqaroq yaqinroq bo'laman degan demak maqom bo'ladi. Ana rajoni eng yuqori nuqtasi xoslarning xoslarining maqomi bo'lib, ular Allohning misolidan boshqa narsaga rozi bo'lishmaydi. Faqat Allohning misoliga erishsam, jamolini ko'rsam degan rajodan pastga tushish olmaydi ular. Ana shu e'tibordan ana rajo siz bilan biz har bir mu'min musulmonni qalbimizda joy oladigan maqomlardan bir maqom. Hech qachon mu'min banda noumid bo'lmasligi kerak. Xalqda gap borki, noumid shayton. Faqat shayton noumid xolos. Uni Alloh taolo o'zi hukmini chiqarib qo'ygan, la'natlab qo'ygan, do'zaxga qariga tushirishini ta'kidlab aytib qo'ygan. Lekin bu yerdagilar noumid bo'lishga o'rin yo'q. Qanday holatda bo'lsa ham Allohga umidvorlikni yuzaga chiqarish kerak. Xavf bilan rajo, ya'ni banda bandaligini qilib, qo'lidan kelganicha ibodatini, amali solihini qilib, qabul bo'lmay qoldimikin degan xavf bilan, qabul bo'lsa kerak degan rajoni o'rtasida turadi. U yog'iga ham hukm qilib qo'ymaydi, bu yog'iga ham hukm qilib qo'ymaydi. Ikkovi birga turishi kerak doim. Xavf bilan rajo birga turadigan ikki maqomdir. Ikkovi bir-biridan ajrashi mumkin emas. Ba'zi vaqtlarda biri kuchli, ikkinchisi kuchsiz bo'lishi mumkin. Lekin biri bor, biri yo'q bo'lishi mumkin emas. Imom G'azoli aytadilarki, rajo muqarrab bandalarni oliy maqomlarga uchishi uchun ikki qanotdir. Biri rajo qanoti, biri xavf qanoti. Rajo bilan xavf bo'lsa, uchib o'sha maqomiga yetib boradi. Rajo bilan xavf deydilar Imom G'azoli. Har bir bandani qiyin davonlardan oshib o'tish uchun minib boradigan ulovidir. Ikki tarafdan minib boradi, o'tadi. Bittasi bo'lsa qiyin ish. Ana shu rajo va xavf doim birga turishi Qur'oni Karimda ham bor, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida ham bor. Qur'oni Karimda oyatlardan keltiradigan bo'lsak, auzu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rohmanir rohim. Tatajafa junubihim anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mu'min musulmon muxlis insonlar bandalarni vasf qilyapti bu yerda. Ana shu muxlis ajoyib muqarrab bandalar kechalari yonboshlari to'shaklardan yiroq bo'ladi. Ya'ni turib tahajjud namozlarini o'qishadi. Bedor bo'lishadi.
va bizga xavfu tamoqni qo'shib turib duo qilishadi. Ya'ni xavfu rajo bor. Ham duosida qo'rqinch bor, ham umidvorlik bor. Va biz ularga rizq qilib bergan narsalardan infoq qiladi, xayr ehson qiladi, ha? Va ko'pchilikka yordam beradi, ma'nosi bor. Boshqa oyatlarda va yad'unana ragaban va rahaban deydi Alloh taolo. Bizga rag'bat qilib va qo'rqqan hollarida duo qiladilar deydi. Ana qo'rquv bilan umidvorlikni qo'shib olib borish har bir bandani burchi ekan. Mana shu holat payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida ham o'z aksini topgan. Raviylar aytadilarki, Rasul akram alayhisolatu vasallam bir o'lim to'shagida yotgan yosh yigitni ko'rgani kirdilar. Kirib, "Kayfa tajduka?" dedilar. "O'zingni qanday his qilyapsan?" Haligi yigit aytdiki, "Arju rahmata robbi ya Rasululloh, valakin akhafu zunubi." dedi. Allohning rasuli, "Men Robbimni rahmatidan umidvorman. Lekin shu bilan birga qilgan gunohlarimni oqibatidan qo'rqyapman, xavfdaman," dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Bilib qo'yinglar, agar shu ikki narsa kimda bo'lsa, mana shu o'limini oldida shunaqa holatda turgan bo'lsa, Alloh taolo uni qo'rqqan narsadan qutqaradi, orzu qilayotgan narsasini beradi," dedi. Ana o'sha yigit haqiqiy musulmon ekan. O'lim to'shagida yotibdi, Allohdan noumid bo'lgani yo'q, orzusi bor, umidi bor, "Robbim menga mehribon, meni kechiradi" degan narsasi bor, lekin shu bilan birga qilgan gunohlari ham esidan chiqqani yo'q. Agar Robbim o'zini fazliga olmasa, gunohimni hisob qiladigan bo'lsa, holim chatoq degan xavfi ham bor. Mana shu holatni jamlab turgani uchun Rasul akram alayhissalotu vasallam u yigitga bashorat berdilar. Va shu bilan birga hammaga shu narsani qoida qilib qo'ydilar. Mana shu mavtinda, ya'ni shu holatda o'lim oldida turgan qay bir mu'min musulmon banda shu yigit qalbiga joylagan ikki narsani, xavf va rajoni baylab turgan bo'lsa, qo'rqqan narsasidan Alloh uni qutqaradi va orzu qilayotgan narsasini beradi dedi. Ana xavfu rajoni buyukligi, ulug'ligi mana shundan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, agar bir nido qiluvchi nido qilsa, "Ey odamlar, sizlarni barchangiz jannatga kiradigan bo'ldingiz, ammo faqat bir kishigina kirmay qoladigan bo'ldi" desa, "O'sha manmikman" deydilar. Yana u davom etib, "Hey odamlar, sizlarni hammangiz do'zaxga kiradigan bo'ldingiz, hukm chiqdi, faqat bitta odamgina kirmay qoladi" desa ham, "Manmikman, o'sha deyman" deydilar. Ya'ni dunyoni hammasi jannatga kirib ketyapti, bitta odam kirmaydi xolos desa, Hazrat Umar o'sha manmikin deb qo'rqar ekanlar. Dunyoni hammasi do'zaxga kiryapti, bitta odam kirmay qoladi desa, shu manmikman deb umidvor bo'laman. Ana shu xavfu rajo mana shundaqa holatda bo'lishi kerak. Hazrati Ali karramallohu vajhahu o'z farzandlaridan biriga vasiyat qilib aytgan ekanlar: "Bolam, sen o'zingni shundoq maqomda tutkunki, agar dunyodagi hamma odamlarni gunohini yelkangga ortib ko'tarib Xudoning oldiga borganingda ham Xudo meni kechirsa kerak degan umiding bo'lsin. Aksincha, dunyodagi barcha odamlarni savobini yelkangga ko'tarib borganingda ham hovli qilib ketmagin. Alloh meni yana azobga olib qolmasin degan qo'rqinch bo'lsin san bilan birga." Ana shu tushuncha bizi hammamizda bo'lishi kerak. Ulamolarimiz aytadilarki,
insonni xursandchiligiga yoki xafaligiga, quvonchiga, mahzunligiga zamonni bog'lanishi o'tgan zamonda bo'ladi, hozirgi zamonda bo'ladi, kelasi zamonda bo'ladi. Agar insonni xotiriga o'tgan zamondagi ishlar kelsa, uni yodga olish deyiladi. Agar insonning xotirasiga hozirgi zamondagi narsalar kelsa, uni idrok, zavq, vujud deyiladi. Agar insonni yodiga kelasi zamondagi narsalar, kelajak narsalar yodiga tushadigan bo'lsa, uni intizor deyiladi. Ana shu kelajak zamonda bo'ladigan intizor qilib turilgan narsa xursandchilikka oid bo'lsa, undan qalb shod bo'ladi, rohatlanadi va uning ismi rajo bo'ladi. Agar o'sha kelajakda keladigan narsa, intizor bo'lib turgan narsa xafachilik, yomonlik bo'lsa, undan qalb iztirobga tushadi, mahzun bo'ladi va u holatni xavf deyiladi. Ana xavf va rajo doim birga bo'ladi. Ana u narsani mu'min musulmon inson tushunib yetishi kerak. Mana shuni tushunib yetsa, xavf bilan rajoni birgalikda birini u yoqqa birini bu yoqqa qilmay olib borsa, inshaalloh najot topadi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, qalb tabiblari bo'lmuş bobokalonlarimiz aytadilarki, ba'zi vaqtida odamlar xavf afzalmi, rajo afzalmi deb so'rashib qoladi. Bu savol noto'g'ri savoldir. Bu degani xuddi non afzalmi, suv afzalmi degani. Agar shunaqa savol bo'ladigan bo'lsa, javobi qorni ochgan non afzal, chanqaganga suv afzal deyiladi. Shu endi ikkovi bir joyda turgan bo'lsa, ochligi ko'p bo'lganga non berasan, chanqog'i ko'p berganga suv berasan deyiladi. Ana ikkovi barobar bo'lsa, ikkovidan yetarlicha ber deyiladi. Xavf rajo ham shunaqa. Banda agar g'ururga ketgan bo'lsa, g'ururga ketib, bandaligi esdan chiqib, gunoh ishlarni qilib yurgan bo'lsa, unga xavf kerak, uni qo'rqitish kerak. Ana u xuddi hali qorni och nonga muhtoj bo'lgandek xavfga muhtoj. Banda ortiqcha qo'rqib, noumid bo'lib yotib olgan bo'lsa, unga rajona aytiladi. Unaqima, noumid shayton, umidni uzma, kechiradigan Allohning o'zi, hukmi beradigan Allohning o'zi deb unga rajoni taqdim qilinadi. Agar bir banda taqvodor bo'lib, ichki tashqi, oshkora va maxfiy gunohlardan o'zi saqlanib, holati yaxshi bo'lib turgan bo'lsa, unda rajo bilan xavf barobar bo'lishi kerak. Ikkovi teng turishi kerak. Chunki u odam mustaqim odam. O'zini gunohlardan saqlab turibdi, ibodatini qilib turibdi. Ana shunda teng bo'lish kerak. Yana ulamolarimiz aytadilarki, shu sog' salomat amalini qilib yurgan ko'pchilikka xavf afzal. Chunki odamlarni ommatan olganda gunohga moyillik ko'proq bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilikka diqqat qilganda, ularga va'z qilganda, ularga nasihat qilganda xavfni bo'ltiribroq ko'rsatiladi. Chunki ommaviy holatni oladigan bo'lsangiz, ibodat taqvodan ko'ra fisqi fujur haliga noshariy ishlar ko'proq. Chunki xavf odam bolasini jilovlab turadigan jilovdir. Agar jilovi ketsa, u halok bo'ladi. Endi bir odam qarib-qartayib yotib qoldi. Turib yana yurib ketishidan umidi yo'q. Unga deydi rajoni aytiladi.
Xudo keçirədi özü, ümidini üzmə, Allahda yaxşı gümanda bol, mağfirətini sonra inşallah de, deyib. Çünki o tüzəlişdən indi ümid yox. Ana şu, rəca bilən, yaxşı niyyət bilən, Allahdan ümidvarlıq bilən olsan, Allah onu mağfirət qalışını ehtimalı var. Çünki Rasul-i Akram aleyhissalatu vesselam özlərinin vəfatlarından 3 gün aldın ətkərlər. Sizlərdən birar təngiz, Allah'a yaxşı güman qımayı türüb olmasın deyirlər. Elbette ölümünü aldıdan Allah'tan umud var olsun, yaxşılıkını sorasın, Allah birədi deyirlər. Ana şu demek makamlar siz bilen bizge nihayette gerek. Kalbimizin paklaşımız için, kalbimizde muayyen makamlarını turguzuşumuz, tikleşimiz için, ana şu makamlar bizni hatta hareketimizde, sakınatımızda, muamulamızda, barcha qiladigan işlerimizde yollab turuşu gerek. Şu sıfatlarını joylavasak, aldığımızdan bir muamma çıkkanda bunu iş kanaka ekin deb o'ylamaymiz. Mana bu sıfat o'zi ishga tushib ketadi. O'sha tiklanish bo'ladi. Qalb poklangan, talabga javob beradigan sifat turibdi. U maqomga aylangan. Ana buni nima qilish kerak ekan, bir maslahat qilsammikin, domladan borib so'rasammikin demaydi u. Tayyor o'zi. Darhol o'sha sifat taqozo qilgan amalni qiladi va to'g'ri bo'ladi. Allah Subhanahu ve Teala barçalarımızda xavfu racağını cemlegen, xavfu racağdan tuluq fayda agen, ahiretten daima Allah'ın yaxşılığından umudu var bugün, bendelerini safhede kırgan bulsun, kalplerimizdeki makamlarımızın yükselişine özü yardımcı bulsun. Yaşlığımızda takva, takvadar degen sözlerini eşitsek, onun etrafdaki düşünceler, bizge aytilgan gaplardan takvadar adam juda ham kiyimlerini past derecedekisini kiyip, qovog'ini salıp, yerge karab yuradigan isqit bir adam bo'ladi. Onun bütün qiladigan işi nim qorong'i xonaga kirib olib, tasbih o'qirib o'tirish bo'ladi. Biror bir taraqqiyotni, yaxshilikni ko'rsa, o'zini olib qochish kerak bo'ladi degan tushuncha o'zimizda xayolimizga kelar edi.